Assalomu alaykum, hurmatli подписчик larimiz. Shinamgina xonadonimizni video обзор iga kelganmiz. Bu xonadonimiz 1,5 sotikdan iborat. Video davomida oxirigacha ko'rib tursanglar, hamma ma'lumotlarni berib o'taman. Qani, ichkarini birgalikda ko'rib chiqamiz. Ichkarini ko'rsatishdan oldin hovli yuzasida mana bitta санузел imiz va bundan tashqari podval qismlariga ham ega. Kiraverishimizda mehmonlarimiz uchun 6 ga 3,5 mehmonxonamiz kutib oladi. Uni yonida ayollarimiz uchun oshxona tashlab ketilgan. Chiroyli обой lardan foydalanishgan, juda ham yorug' ranglardan. Uyni ichkari qismida yana dush va санузел imiz. Bu yerda bolalarimiz uchun yotoqxona. Uyning ikkinchi xonasi. Bu yerdan chiqaverishda esa yana bitta xonamiz bor. Orqada havo aylanib turishi uchun ozgina захват joylari qoldirilgan. Bu uyimiz Sergeli Yangi Hayotda joylashgan. Bu uyimizning tannarxi 64 ming. Ipoteka xizmatlarimiz ham mavjud. Pastda telefon raqamlarini qoldiramiz. Bemalol uyni kelib ko'rishingiz mumkin.